Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz muxlislari, sizlar bilan Shofiq Bashirov. Siz Student Plus kanaldasiz. Bugun sizlar bilan egalik olmoshlarini ko'rib chiqamiz. Egalik olmoshlari degani bu men, sen, u, biz, ular, sizlar. Mana shu 6 xil holat bo'ladi va mana shu holatlarda biz sizlar bilan qanday qilib rus tilida umumiy 42 xil holatda o'zgarishini ko'rib chiqamiz. O'zining original shakli bilan o'pshi 49 xil holati bo'ladi. Mana shu 49 xil o'zgarishni mana shu 6 ta so'zda hozir sizlar bilan jadvalga chizamiz va umumiy 10 daqiqada sizlarga hammasini tushuntirib beraman degan umiddaman. Shuni inobatga olishlaringiz kerakki, ko'p ishlatiladigan aktualli vaproslardan biri, lekin juda oddiy temalardan hisoblanadi. Demak, boshladik. Rus tilida 7 xil holati bor. Ya, men degani, ti, sen, on, o'g'il bolalarga nisbatan u degani. Ana, qiz bolalarga nisbatan u degani. Vy degani siz, yana ikki xil ma'noga keladi. Ya'ni vy degani uch xil ma'no beradi rus tilida. Kommentariyaga yozishlaringizni so'rab qolaman. Qani kim biladi ekan vyning uch xil ma'nosini? 6-chisi my, biz degani va 7-chisi ani, ular degani. Endi mana shu 7 ta olmoshimiz egalik olmoshlari. Bizda o'zgarish mumkin yana 6 xil holatda. Qanday holatlarda o'zgaradi? Misol uchun men ning deyishim mumkin, mening. Ili meni deyishim mumkin. Menga deyishim mumkin. Menda deyishim mumkin. Mendan deyishim mumkin va men bilan deyishim mumkin. Umumiy 6 xil holati bo'ladi. Har birtasi bir trampolinga to'g'ri keladi. Hozir sizlar bilan mana shuni ko'rib chiqamiz. Birinchi holatda ning degani, masalan, mening bo'lsa, mushkul holatda qanday bo'ladi? Moy. Sening bo'lsa, tvoy. Uning bo'lsa, yevo. O'g'il bolalarga, qiz bolalarga yeyo. Sizga bo'ladi vash. Bizga bo'ladi nash. Ularning bo'ladi ih. Ya'ni qanday qoladi? Moy degani mening, tvoy sening, yevo uning, yeyo ham uning qizlarga nisbatan, vash sizning, sizlarning degan ma'noni ham beradi. I nash degani bu bizning degan ma'noni beradi. Ih degani ularning. Shuningdek, ba'zan e'tiborga olishni so'radim, ih ni deb ham ishlatiladi. Ko'pincha ularniki degan ma'noni beradi. Misol uchun bitta misol keltirib ketamiz. Это мой паспорт. Это твой паспорт, это его паспорт, это ее паспорт, это ваш паспорт, это наш паспорт, это их паспорт. Или их паспорта. Уларнинг паспортлары. Енді не холатын көрамыз. Қандай болады, агар мені болса? Меня. Сол үшін, умми озама, кейін солар келтірамын. Тебя. Его, ее, вас, нас, их. Мысал үшін білемен болса, я знаю дегені. Мен өзімді білемен. Я знаю себя. Или біреу айтса, ты знаешь меня. Мені деген. Мен сені білемен, я тебя знаю. Мен оны білемен, я его знаю. Мен у қызды білемен, я знаю ее. Мен сізні білемен, я вас знаю. Мен типа бізді білемен, я нас знаю. Мен оларды білемен, я их знаю. Га деп көреміз. Мысал үшін, менге болса, мне. Сенге болса, тебе. Унга болса, ему. Қыз балаларға нисбатан унга десек, ей. Сізге болса, вам. Bizga bo'lsa nam, ularga bo'lsa im. Sonuçta oylik berishda, menga oylik berdi. Мне дали зарплату. Senga oylik berdimi? Тебе дали зарплату. Или unga oylik berdi. Ему дали зарплату. Qiz bolaga bo'lsa ей дали зарплату. Вам дали зарплату? Sizga oylikni berdimi? Нам дали зарплату. Или раздали bo'lsa oylik tarqatish degan. Раздать degan tarqatish degan. Или им раздали зарплату. Ularga oylikni tarqatishdi.
ili gapirapman bolsan, ya tibe gapirapman, men senge gapirapman, ya yemu gapirapman, men unga gapirapman, ya yey gapirapman, men u qiz bolaga gapirayotganingizni bildiradi, ya vam gapirapman, men sizga gapirapman, e tak dalya. Endi da degan holatni qarab chiqamiz. Da degani ko'pincha u holatini yasaradi, misol uchun menda bo'lsa u menga, senda bo'lsa u tibe, unda bo'lsa u nego, qiz bolada unda demoqchi bo'lsak u nego. У вас болады, агар сізді болса, бізді болса у нас, оларда болса у них. Мысал үшін айтып көремін, амасын кебіп тұрам, мысал кеттіріп, менде, мысал үшін, пұл бар, у меня есть деньги, сенде пұл бар, у тебе есть деньги, онда пұл бар, у него есть деньги, қыз болады болса, у нее есть деньги. Сізді пұл бар, у вас есть деньги, бізді пұл бар, у нас есть деньги. Уларда пул бар ма? У них есть деньги или у них есть работа? Башка нәрсе болса ма? Яхшы. Демак, енді да деген халатын көріп шығамыз. Шуны енді батқа алшы сұрарды. Мана бұл да деген халаты, мысал үшін мен да деген. Бәзен мен дән деген мағынан береді. Мысал үшін сұрайапты деген халаты дән деген мағынан береді. Начальник спрашивает у меня. Начальник менден сұрайапты деген. Начальник спрашивает у тебя. Начальник сенден сұрайапты. Бәзен дән деген мағынан береді. Şunu unutmayınızlar, spraşavit degen sözde. Yani ayrım kalıtlar dem, şu manada kelab. Den bosa kubinçe at koşupçası işletlerdim. Sol için min den bosa at minya. Sen den bosa at tibya. Undan bosa at nivo. Kız boladan bosa at niyo. Sizden bosa at vas. Bizden bosa atmaz, onlardan bosa etmir. Misal için bu menden senge soğuğa. Это подарок от меня. Bu soğuğa, bu haber senden geldi mi? Это сообщение пришло от тебя. Или это подарок от него. Bu ondan soğuğa. Eğer kız balda mısa, ette at niyo patark. At vas. Sizden soğuğa, ette patark at vas. Bu sizden soğuğa, yani edi. Ette bu patark at vas. Bizden buladığı mısa, ette patark at nas. Bu bizden sizge soğuğa. Bu onlardan sizge soğuğa, ette patark at niyo. Bilen degen xolatiyen var, şuna itibarga oluşlarız gerek. Özbek tilde doğrudan doğru buramır, padejge doğru kemese han. Samnoy degani men bilan degani. So alohida yoziladi. Men bilan. Sen bilan bo'lsa s tobой. U bilan bo'ladigan bo'lsa s ним. Qiz bolalar bilan bo'ladigan bo'lsa s ней. Siz bilan bo'ladigan bo'lsa s вами. Biz bilan bo'lsa s нами. Ular bilan bo'lsa s ними. Endi bitta misol keltirib ketaman. Misol uchun u men bilan gaplashdi. Men bilan gaplashni xohlamaysanmi? Не хочешь поговорить со мной? Или men sen bilan gaplashni xohladim. Я хотел с тобой поговорить. Men sen bilan gaplashmoqchi edim degan. Men u bilan gaplashdim. Я с ним поговорил. Agar qiz bola bilan bo'lsa, я с ней поговорил. Men u bilan gaplashdim. Men siz bilan gaplashmoqchiman. Я хотел поговорить с вами. Biz bilan gaplashni xohlamaysizmi? Не хочешь с нами общаться? И улар билан бўладиган бўлса, с ними. Мисол учун, улар билан гаплашишни хоҳламан. Я хотел с ними поговорить. Мен улар билан гаплашишни хоҳладим. Демак, умумий ҳолатни кўрдингиз. Ни, ни, га, да, дан шундай билан деган ҳолати бор. Баъзан мана да деган ҳолатда о деган қўшимча ҳам кетаверади. Буни алоҳида тушунтирсам бўларди, лекин ҳозирча менча мана шу етади. Асосий ҳолатлари Ekranın screenshot qolishlaringizda yoki daftarga yozib qolishlaringiz so'ragan bo'lardim. Chunki da tema oddiy, bir qaraganda hech qanday qiyinchiliklar yo'q, lekin gapda asosiy holatlarda ko'proq ishlatiladigan mavzu hisoblanadi. E'tiborlaringizdan juda ham xursandman. Ozroq yordam tekkan bo'lsa, keyingi darslarda uchrashguncha xayr, e'tiborlaringiz uchun rahmat.